Assalomu alaykum, azizlar. Ajoyib zamon. Vaqti zamonida bizlar hayron qolardik. Simsiz telefon kelarmish, simsiz telefon ishlarmish. Uyda o'tirib uzoq mamlakatlar bilan suhbatlasharmish deganda, "Ey, qo'ysangchi, simsiz ham telefon bo'ladimi?" deb hech kim ishonmagan edi. Qarangki, mana zamon, Allohning qudratiga qarangki, bandalarga shunday imkoniyatlarni Alloh yaratdi. Insonlar nimalarni o'ylab topmayapti. Qarang, endi shu oddiy qo'lingizdagi telefon bilan onlayn mehnat qilib daromad qilmoqdamiz. Kimgadir qiziqmi? Marhamat. Uyda o'tirib onlayn daromad qilasiz. Marhamat, profilda telefon raqamim, Telegram личка m.